Şimdi Özbekistan Kokand'dan Rana ustamızla beraberiz. Bu standı gördüğümde hani neden hep aynı taş, neden hani ağırlıklı olarak bu diye sorup konuşunca çok şaşkına döndüm. Burada taş diye, değerli taş gibi gördüğünüz şeyler aslında bir bitki. Rana bunun hem ustalığını yapıyor hem yurt dışına pazarlıyor ve bununla beraber de aynı zamanda bunun master'ını yapıyor, yüksek lisansını yapıyor. Şurada görmüş olduğunuz bitki bu. Şurada. Şimdi kendisi bize bunları anlatacak. Bunları tek tek yetiştiriyor, ekiyor, yetiştiriyor, bunları topluyor ve sonrasında böyle aksesuarlar haline getiriyor ve Avrupa'ya pazarlıyor. Özellikle Almanya'da çok fazla ilgi gören bir ürün. Man Bo'taboyeva Ra'no, zargarlar avlod, uchinchi avlod vakilasiman. Bu mahsulotimiz yetishtirishimizda 4 yildan beri ham ilmiy, ham amaliy yondashib kelyapmiz. Hem ilmi hem de ameli. Ha, amaliy yetishtirib kelyapmiz. Bu o'simlik O'rta Osiyoda Yusuf ko'zyoshi nomi bilan mashhur. Yusuf ko'zyoshi Ipak yo'li mamlakatlarida ipak va ziravorlar bilan savdo jarayonida ishtirok etgan, lekin keyin yillar mobaynida bu yo'q bo'lib ketgan edi. Biz yana buni urug'larini qaytadan navlarini topib, ularni ekib, mana 4 yildan beri navlariga alohida, har bittasini navini alohida Malayziyadan, Tailanddan, Qirg'izistondan olib kelib, biz bularni O'zbekistondagi navlari bilan har bittasini alohida alohida plantatsiyalarga ekib yetishtirib, mana bunday holatga yetishtirib, bularda tabiiy mahsulot bu, ya'ni yer munchoq deyiladi. Savdoda, insoniyatda tarixida, sivilizatsiya tarixida mo'nchoq birinchi yerda o'sib chiqqan, mana shunday holatda bo'lgan. Endi hozirgi kunda buni islom mamlakatlarida tasbeh sifatida ko'proq foydalanishgan. Buni islom davlatlari juda yaxshi bilishadi va xalq og'zaki nomi tasbeh bo'lib qolgan. Mana buni biz yetishtirib, buni ishlashimizni boshlaganimizda, bunda biz bu darajada ilmiy yondashishimiz o'ylanmagan maqsad edi. 2004-yilda Olmoniyaga, Germaniyaga bordim. U yerda O'zbekistonda, aynan O'zbekistonda mahsulotini so'rashdi. Keyin man aynan mana shu mahsulot qo'limda bor edi. Man buni olmoniyaliklarga ko'rsatdim: mana bu o'simlik bizni yerda o'sib chiqadi. Keyin biz buni munchoq sifatida kiyimlar bezagida, zargarlikda munchoq sifatida foydalanamiz dedik. Buni tabiiyligi, qattiqligi, buni eng teshigi bo'ladiku, munchoqni teshigi ham o'zida borligi bilan juda hayratlantirdi. Haqiqatdan ham O'rta Osiyoni, O'zbekistonni o'zini mahsuloti ekanligini tan olishdi. Shundan keyin ular juda katta qiziqish bildirib, Germaniyani nufuzli jurnallarida ilmiy maqolani chop etdik. Ana undan keyin biza buniga yanada urg'u berishni boshladikda, zargarlikda, liboslar bezagida foydalanishdan boshladik. Hozirgi kunda Olmoniyaga, Saudiya Arabistonga mahsulot sifatida ekib yetishtirib sotyapmiz. Buni keyin biz o'rganish, tadqiqot ishi boshlanib ketdi Olmoniyani shu professorlari tomonidan. Yaponiyaga borib, buni man bergan nima, anaqangi bilan, tafsilotlar bilan Yaponiyada yaponiyalik olimlar bilan maslahatlashganlarida, aynan Yaponiyadan boshlab bu mana buni donachalarini tuyib choy qilib iste'mol qilganda eng qimmatbaho, rohatbaxsh choy sifatida foydalanishar ekan. Tabobatda oshqozon ichak kasalliklari hamda tanadagi infeksiya kasalliklariga qarshi kurasha oladigan mahsulot sifatligini aniqladik ilmiy jarayonda. Keyin biz buni ilmiy jarayonini Toshkentda shu farmatsevtikada ko'rib chiqdik, farmatsevtika holatlarini, dokumentlarini, hujjatlarini yop qildik. Keyin mana shu 2026-yilda. E'tirof ettirib, ko'krak nishoni bilan taqdirlandik. Yani dikkatimizi çektiği kadar varmış. Şimdi uzun uzun konuşunca ben de daha fazla hem odaklandım hem de çok keyifli. Tabii dünyada ve Türkiye'mizde sıfır atık ve geri dönüşüm kavramı üzerine çok fazla çalışmalar yapılıyor. Yani ülkemizde sıfır atık ve geri dönüşüm çok önemli. Dolayısıyla Türk sanatlarında ve geleneksel sanatlarda üretim prosesleri, yani aşamalarında en dikkat çekici unsur şu. Kullandığımız malzemelerde kimyasallar yok. Zaten ecdat doğayı hep koruyarak çalışmışlar ve üretmişler. Onun için bence hala bugün bunları sergileyebiliyoruz. Elimizden her şey alınsa bile bunları üretmek noktasında hiçbir eksiğimiz olmuyor. Yani bizi gelişen çağ ve teknoloji mağdur etmiyor. Ben kendi şahsi yaklaşımım ve gönül penceremden işin bu kısmından çok etkileniyorum. Yani çok önemsiyorum. Çünkü sanatı hiçbir şey kolay kolay yok etmiyor. Ve işte mana alemiyle de tartışmadan, mana alemiyle çatışmadan üretim yapıyorsanız o zaman bence birçok nesle kolaylıkla bunları aktarabiliyoruz. Bugünün lisanıyla sürdürebilirlik diyoruz ya, aslında sürmesinin sırrı da sanki kendi içinde gibi geliyor bana. İnşallah çağ ve gelişmeler ve teknoloji bizleri geri planda bırakmaz, yok etmeye çalışmaz diye dua ediyorum. Bu anlamda kendisini tebrik ediyorum. İnşallah kendisini Türkiye'de de görmek istiyoruz, Rana'yı. Orada da bunları göstersin ve anlatsın istiyoruz. Çok doğal bir görüntüsü var ve çok natürel bir dinginliği var. Sanki renksiz gibi, her şeyin üstüne takılabilecek de bir tonu var. Tek tip bir materyal renk konusunda da ve dediğim gibi şöyle bir rahmetin, bereketin ne hale dönüştüğünü hep birlikte sizlerle görmüş olduk. Çok teşekkürler Rana.